Bugungi обзор imizda 3 ta shkaf, 4 ta komplekt stol stul, alohida stullar, уголок, холодильник, xullas, детский garnitur, гостиный уголок lar bor, o'rtoqlar. Bularni hammasini terib qo'ydik, chiroyli qilib sizlarga обзор qilib beramiz deb. Bu videoga bitta layk bosib, yaqin tashlab jo'natib qo'yinglar, biz обзор chani boshladik. Qaranglar, shu уголок imiz holatlari zo'r turibdi, ideal holatda. O'zimiz журнальный stoliklari bilan, kreslosi ham bor, спальный qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Buni narxi atigi 250 dollar. Yana bitta divan kreslomiz bor, гостиный. Egasi турецкий dedi. Endi qanchalik to'g'ri noto'g'riligini men bilmayman-u. Sizlar kommentariyada to'g'rilab ketinglar. Buni narxini 300 dollarga berib yuboramiz, журнальный stoligi bilan. Bu mashina ochiladida, kattaroq спальный qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Mana bunaqa bolalar uchun ikkita stul va partasi bor. Buni 200 ming so'mga berib yuboramiz. Sakkiztalik качественный stol stul so'raganlarga bu videoni jo'natib qo'yinglar. Mana shunaqa stol stulimiz bor. Buni narxini 2 millionga berib yuboramiz. Xo'p, videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya beraman, chunki sizlarga ham yoqadigan narsa chiqishi mumkin. Xo'p, mana shu детский shkafimiz bor, qaranglar. Zo'r holatda turibdi. Narxini 400 ming so'mga berib yuboramiz. Двухъярусный кровать o'zini uch eshikli shkaflari bilan ideal holatda turibdi. Ortoped matraslari bilan четкий состояние da. Buni narxini 2 million 200 mingga berib yuboramiz. Xo'p, qaranglar. Bitta partamiz o'zini stoli bilan zo'r holatda turibdi. Ko'rib turibsizlar, buni narxini 800 ming so'mga berib yuboramiz. Sandig'imiz 200 ming so'm, o'rtoqlar. Xo'p, gaz plita вытяжка si bilan 1 million, холодильник imiz 1 million 500 ming so'mga berib yuboramiz. Media ishlaydi, garantiya beramiz. Уголок imiz 800 ming so'm. Holatlari zo'r turibdi, ko'rib turibsizlar. Bu shkafimiz 6 eshikli, o'zini ikkita tumbochkasi bilan birga. Mana ichlarni ham ochib ko'rsataman. Oppoqqina, chiroyli turibdi, o'rtasi полка li, ikkita yoni вешалка li bo'ladi. Buni narxini tumbochkasi bilan birga 1,5 millionga berib yuboramiz. Yana bitta akrildan qilingan shkafimiz bor. Qaranglar. Bu tarafi полка li, o'rtasi вешалка li, u tarafi ham полка li. Chiroyli holatda, ideal holatda turibdi. Buni narxini 1,5 millionga berib yuboramiz. Yana bitta shkafimiz bor. Buni narxi 1 million so'm. Ideal holatda, четкий состояние da turibdi. Xo'p, alohida stullar o'tgan safar qo'ydik 300 mingdan, bu safar donasini 250 mingdan berib yuboramiz. 100% chinordan qilingan, zo'r holatda turibdi. Stol ham bor, stolni bonusga qo'shib beramiz. Kravatimiz bor. 180 ga 210 lik, holatlari yaxshi turibdi. Buni narxi atigi 100 dollar. Xo'p, stol stulimizga kelsak, bunisi 10 talik, stullari chinordan, bunisi 12 talik, stullari chinordan, holatlari zo'r turibdi. Buni 2,5 millionga beramiz, buni 3 million 200 mingga beramiz. Xo'p, yana bitta stol stulimiz 12 talik, holatlari zo'r, buni narxini 2 millionga berib yuboramiz. Egalari nomeri Telegram kanalida, manzilimiz Toshkent shahar, Mirobod tumanida joylashgan. Ulgurib qolinglar.